Assalomu alaykum hurmatli YouTube xarislantlari, kanalimiz a'zolari. Bizda peshanabi kedigan tayyor. Egalar kelishdi. Biz ko'rishyapti hozir. Haydi-ku. Siga qosh turasizmi, ko'rasizmi? Yo'q. Peshanabi kediganimiz bitta splashnoy. Kesilmagan chertdi. Divar bo'lar, materias bo'lar. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, ekranda ko'rsatilgan nomerlarga telefon qo'yishlari mumkin. Hozir videoda ko'ralim, eng og'risini oldinda qilib turibdi. Shunaqa ketadi. Kantovkasini ko'raylik. Xo'sh, bizda kantovka ham bor. Hamda kantovkalarimiz ham bor. Xo'sh, keyin yana bizda assortiment kengaytirmoqdamiz. Varsovka chiqarib yasash kerak bo'lsa, ekran ko'rsatilgan nomerlarga bemalol telefon qo'yasizlar. Kantovkamiz kuchlari. Qay yordamda so'rasa? Na baro. Ha. Buni bittachaga qatirib olasiz-a? Stolga. Kantovka chiqarishlari. To'rt burchak tarnovini chiqaroq ekan bu. Bo'lg'asi bor, to'rt burchak o'sha bilan. Bolg'alar bo'lmaydi-da. Soling bolg'alar solavering. Qancha bo'lsa. Hali ko'rib uchar bo'ladi o'ziniki. Yizib ketadi bir xil. To'r burchak uzun bo'ladi, ha bolg'asi. Endi birinchi marta mana shu narsa. Yangi biznes qilib yuramiz, qo'y. Shuni kim ham ishlab chiqa olamiz o'zimiz. Bolg'amiz neudobniy bo'lgani uchun ozgina vaqt ketyapti.
Kaskas, Kaskas, Baradon, Nakin, Tik, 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 Tik,